Assalomu alaykum hurmatli Manchester United muxlislari. Sizlar bilan biz Tashkent Reds, Komol Shohrux Akmal yangi mavsum boshlanyapti. Mavsum oldi o'yinlar tugadi. Michael Carrickni qurmoqchi bo'lgan o'yinlar haqida bugun gaplashamiz. Undan tashqari transfer oynasi ochiq, transferlar kerak. Michael Carrick ham to'polon qilyapti degan gaplar yuribdi. Shunga transferlarni kutib qolamiz. Keladigan va ketadigan o'yinchilar haqida bugun Komol Shohrux aka bilan gaplashamiz. Bizlar bilan bo'linglar. Ketdik o'rtoqlar. O'rtoqlar, yangi mavsum boshlanyapti. Tashkent Reds jamoasi yangi mavsumga tayyorgarchilik qilib harakat qilyapmiz. Har tomonlama Telegram kanalida, Tashkent Reds Telegram kanali, undan tashqari YouTube kanalimizda tez videolar olishga, o'yinlardan keyin o'yinlardan oldin videolar olishga harakat qilamiz. Instagram kanalimizga obuna bo'linglar. Tashkent Reds Official, Kozunbek do'stimiz Tashkent Reds a'zosi ko'p yillik harakat qilyaptilar, yurg'izib. Undan tashqari Telegram kanalda ham faollikni oshirdik. Ancha analitik statyalar, nima deydi, izohlar olib boryapmiz. Mahmud aka ancha chuqur analizlar beryaptilar. O'zinglar ham sezayotgan bo'lsanglar kerak. Shunga Tashkent Reds Telegram kanali, YouTube kanali va Instagram kanaliga obuna bo'linglar. Bizlarni qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz harakat qilamiz yangi mavsumda yanada faol bo'lishga. Va Tashkent Reds jamoasi Toshkentda birga futbol ko'rish tashkillashtirish bo'yicha ham ishlar boryapmiz. Shunga hammani taklif qilib qolamiz. Tashkent Reds Telegram kanaliga sborlar, o'sha yig'ilish bo'ladigan отдельный Telegram gruppa bor. Telegram gruppani ham Telegram gruppa. Unga ham ssilkasini shu tashlab qo'yamiz. Komol Shohrux aka mana Milan bilan ham oxirgi o'yinni o'tkazdi Manchester United. Amorimga qarshi va afsuski jamoamiz mag'lubiyatga uchradi. Endi bu mavsum oldi o'yin, menimcha Hull City bilan birinchi turda g'alaba qozonsak hamma narsa esdan chiqib ketadi. Lekin baribir muammoli nuqtalarimizni ko'rsatib qo'ydi. Masalan, tayanch zonasi. Chunki Rio Ferdinandning intervyusida o'qidim. 67-daqiqadami Andrey Santos ketgandan keyin o'zi 3-4 o'yinchi almashib ketdi. Almashib ketdi va o'yinimizga juda ham qattiq ta'sir qildi. Shundan keyin hisob 2-2 edi. Keyin yana ikkita gol o'tkazdik. O'rta ochilib ketdi va eng qizig'i Milandan keyin o'yindan keyin chap qanot himoyachisi mavzusi nimagadir вообще juda dolzarblashib ketdi. Hamma mani qo'ynimda shu o'yindan keyin faqat shu chap qanot himoyachi bizga kerakli haqida gapirish boshladi. Tayanch yarim himoyachidan ham ko'ra. O'shanga sizlarning fikringlar menga qiziq edi, do'stlarimizga ham qiziq bo'lsa kerak. Pulimiz yetmasa ikkita yaxshi o'yinchiga kimni tanlaysizlar? Tayanch yarim himoyachinimi yoki chap qanot himoyachimi? Shu mavzular juda ham ko'p hozir muhokama qilyapti. Assalomu alaykum Toshkent muxlislari. Akmal juda ham hammaga salom. Juda ham yaxshi savol berding. Dolzarb mavzu va bizda qaysi joyimiz o'zi muammo. Endi agar biz hozir yarim himoyaga muammo desak, hozir Santos bor, bizda Mayno bor o'rtada. Keyin Tiliman Solvik Mountni sog'lom bo'lsa foydalanamiz. Lekin chap qanotda bizda shodan boshqa alternativa yo'q. Amas bor. Amasni lekin ijaraga bera olmoqchi. Bera olmoqchi, lekin Durguni kim yozyapti? Durgu chap qanot himoyachi emas. Emas, lekin o'yna oladi. Carrickda. Yo'q, o'zi chap qanot himoyachisi o'zi tegida. O'zi Lecce'da bu himoyachi lateralda o'ynagan. Endi to'g'ri Italiya bilan Angliyani solishimiz, hadam biz gapiramiz. Italiya bilan Angliyani solish juda qiyin. Angliyada fizikga juda baquvvat bo'lish kerak. Lekin Durguni men oldingi o'ynadi, Carrickda o'ynadi, yarmisi o'sha Amorimda o'ynadi. Durguni himoyadan ko'ra hujumga qatnashishi qanaqadir effekt ko'proq beryapti. Men Durguni yarim o'sha chap qanot himoyasini ko'rmayapman. Men uni o'sha
kerak bo'lsa o'sha wingер deb ko'ryapman yoki bo'lmasa o'sha lateral deb ko'ryapman, lateral deb. Lekin chap qanot himoyachisi emas. Hujumga yaqinroqsa foydasi ko'proq. Da, hujumda effekt ko'proq, attakaga chiqishi yaxshiroq, ko'proq foyda beryapti himoyaga qaraganda. Menga qolsa endi biz yana bitta narsa bor, lekin Dorguni agar biz hozir himoyachi olmasak, o'sha shouga tayanib qolsak, ishonib qolsak, bizda Liga Chempion turniri bor, Chempionlar Ligasi bor-da. Dorguda himoyadan tashqari o'sha agar himoyachi bo'lmasa, o'sha attakaga, hujumga qatnashsa, o'sha uzatmalarni ham biz kuzatishimiz kerak. Qancha uzatma qolib, o'sha statistikasini qarashimiz kerak. Gol urdi, chiroyli gol ura olar ekan, fizikasi bor ekan, unaqa travmaga moyil emas, jarohatga, lekin uzatmalari, o'sha koeffitsient полезности, KPDsi qanaqa, o'shani ko'rishimiz kerak. Yana boshqa yerdan qarab chiqishimiz kerak. Bu butun sezonga kechirasiz, ham Dorgu show bilan biz butun APL bilan Liga Chempionovga menimcha biz kuchimiz yetmasak deb o'ylayman. Men просто bitta hozir o'ylab qoldim-da. Kuchimiz yetmaydi yana chap qanotga. O'rta miyona va o'rta miyonada pastroq darajadagi jamoalar bilan o'ynasak, Dorguni himoyada foydalanib, oldinga Kunyo yo Rashfordlardan foydalanib jamoani qursa kerak Kari. To'g'rimi? O'sha imni muammo juda ham to'g'ri aytding, mumkin, lekin Dorguni bir himoyachisi himoyalanish qanaqasi yaxshi emas deb men aytmoqman-da, o'zim fikrim. Yaxshi himoyalana olmaydi Dorgu. Tushunsan? Oldinga qarab ketib, u qiynalyapti. U agar o'sha uni himoyaga qo'yib oldiga o'sha Rashfordni yoki o'sha Kunyani qo'ygan bo'lsang, u chap xuddi himoyachi bo'lish kerak-da, u himoyani eplolmayapti-da. Qo'yib Dorguga unda bizni chap qanot himoyachisi deb olmasak, bitta show. Show o'zi o'tgan mavsumni to'liq o'tkazdi, bir xudoyim bir berib qoldi. Yo'q. O'sha hujumga qatnashmaganligi katta bir unga nima berdi demak. Sog'lig'iga to'g'ri. Foyda bo'ldi. Shoudan tashqari bizda Davlat opsiyasi ham bor. Bu Davlatni biz yomon ko'ramiz. Chap qanotda o'ynasa, u ham o'ynagan. Mazruroviy bor. Mazruroviy Foydalansa bo'ladi. Yo'q, men nima narsa xafa bo'lyapti? Nimaga Manchester United 10 yilda Manchester Unitedga top klub 10 yildan beri bitta Luke Shawga qarab qolayotgani dan men xafa bo'lyapman. Nega sabablari bor? Chunki bizda nega shu muammoni hal qila olmayapmiz-da? Chunki bizda akademiyada Amasga o'xshagan bolalar bor edi, ularga ishonadi. Mana Itan Ennisga Liverpooldan oluvdik chap qanot himoyachisi, lateral edi, Brendan Rodgers, Williams, mayli. O'sha bolalarni kutdi, qanaqadir ma'no yorib chiqadi, lekin bittada yorib chiqmadi-da. Egallolmayapti o'sha joyga o'zi buni o'ylab qarasang, qaysi o'sha Angliyada 6 ta birdan 6gacha desa, mana shu shestorka-yu, o'sha shestorkaning ichida qaysi jamoada chap qanot eng kuchlisi? Men qaysi hammasi yo inertranitsida bir kuchli chap qanotni ko'rmayapman, qaysi ham jamoada bor. O'raylik. City'dagi. O'raylik. O'tgan mavsum zo'r o'raylik. Arsenalda muammo, Chelsea'da muammo hozir mana. Chelsea'ning 88 ta o'yinchisi bor bo'lgan. Chi Angliyada o'ynadi-ku, Tottenham. Spence ketdi Interga. Bu muammo. Bizga taklif qilishibdi. Eng qizig'i, Manchester Unitedga taklif qildi. Bizga 60 million, Interga 25 million sotilib ketdi-da. Bizga 56 million so'raydi bizdan-da, chunki muammomiz ham bilan. Chempionat Ligani qisman o'yinlarini deb uni 50 millionga olish missiya obrazida bo'lardi. Men aytayotgan biz o'z samdan ko'p orzu qilamiz, Luis Hol bor. Luis Hol bo'lmasa-chi degan savol bor. Boshqa variantlar bor, ana Bruggedan keysmi Leeds ham bitta o'yinchini ham qiziqayotgan ekanmiz. Bu ham malla soch, chap qanot tez, variantlar ko'p. Lekin bitta ispaniyец arzonchi variant deb yozishyapti. Oldingi ko'rsatuvda gapirdik. Salinas, Jorge Salinas Racingdan qiziqish bildiramiz. Atleticoga 16 million yevroga sotmabdi. Atletico Madridga sotmabdi 16 million yevroga. Ko'proq biz sotadi. Lekin chap qanot menimcha o'ylayman, endi hozir to'g'ri, tayanch ham kerak. Biz xohlagancha ola olmayapmiz. O'sha Chouameni xohladik-ku, boshqa o'yinchilarni xohladik, ola olmayapmiz ularni. Prosta oxirgi kunlar birinchi darajali bu chap qanot himoyachisi degan gaplar ko'p o'qiyapman-da. Sizda ham to'g'ri. Manchester United rahbariyat tomonidan ham Michael Carrickga tavsiyasi ham mana shunaqa bo'layotgan fikr paydo bo'lyapti. Hatto bizni tayanchi baribir asosiy muammo hozirgi zamonaviy futbolda baribir sentr poli o'sha maydon markazi hal qilyapti hamma. Hop bilasan? Natijada
juda ham to'g'ri. Men nima demoqchimanki, Van Gaal to'g'rida ham, Mourinho to'g'rida ham, Ten Hag to'g'rida ham, Ole to'g'rida ham, Amorim to'g'rida ham hammasi qiynaldi-da. Shu yo'ligida Dalot o'ynatadi, Eshmatda o'ynatadi, Toshmatda o'ynatadi-da. Nimaga shu anaqa mana shu klub tugamayotganidan xafa bo'ldim. Bizda hal qila qolmayapti. Ha. Juda ham to'g'ri. Men tayanchga nega ishonmayapman? Chunki hozir tayanch olsak, kamida bir 50 million olamiz, kamida. Uni olgandan keyin o'zi bizda kimdirlar o'tiradi-da bankada. Kim o'tiradi? Samsi o'tiradimi? Kim o'tiradi? Yoki Telemans o'tiradimi? Kim o'tiradi u yerda buni? Yaxshi savol. Zamin. O'rta kuchayib ana yaxshi savol. kolitsiyasi ko'p. Konsentratsiya. Ha, yo'q, koalitsiya ko'p-da, soni ko'p, lekin imini ichida bir yarki rejim tayanch yo'q. Yo'q. Deb o'ylab qarasak, kimdir o'tirish kerak bo'ladi. U 50 million olganingdan keyin uni sen zaminga o'tkazib qo'ymaysan zaxiraga, uni asosida o'ynatasan, to'g'ri? Yana o'sha gap, Kamol Karikki stiliga qarab beradi. Nima maqsad? Nima stilda o'ynamoqchi? Endi bitta savolim bor. Zaminada o'tiradigan o'yinchilarni o'ylaydigan bo'lsak-da, shu rolga Tobi Kolye yoki Akuki Fletcherlar to'g'ri kelmaydimi? To'g'ri kelish kelmasligi shu Karikga shuni ko'ryapti men. Fletcherlar mana Milanning o'yinlarida qo'yib ko'rdik, imkoniyatlarga berdik, ko'ryapti o'shani. O'zimizda bo'lsa-da, nima kerak bor 50 millionga otasi baribir ham zaxira o'tirsa-da 50 millionga olsa. Undan ko'ra mana zaxirada o'tirib turganlarni aytib Fletcherlarga yaxshi o'ynasa. Fletcherdan bittasi menga yoqmaydi. Hamma norozi-da Fletcherlar. Yosh, hali ritmi kirmayapti, yosh. Endi agar biz anaqa mana qanday Fergi paytini eslayman-da, Kamol. Mahmudga qarab Mahmudga bormoqchiman. Fergi paytini eslayman-da. Fergini esida bo'lsa, mana shunaqa muammoli zonalarimiz bo'lardi. Lekin o'sha muammoli zonalarimizni qanday yosh bola tushardi, qiynalardi, xato qilardi. Lekin hujum bilan himoyani kuchining hisobiga fonida ana bolani qilayotgan qilig'i balansi yopilib ketardi-da. A o sekin-sekin tushaveradi ritmga. Kartinani bizmas. Bizmas. Sekin-sekin tushib ketar ritmga. Bizda hozir ideal emas, yomon ham emas bizda, to'g'ri, hujumlarimiz, Maymon, Kunya, Sheshko yomon emas, lekin o'sha qaysi zonamiz kuchli bo'lsa, bilinmas. Bizda hozir hamma joylarimiz qanaqadir nestabil o'ynaydi-da. Himoya ham nestabilni. Biz haligacha bilmaymiz himoyada kim asosiy tarkibda tushadi, kim asosiy tarkibda himoyachilarni biz haligacha bilmaymiz. Kim? Yoroni kutamiz, qachon katta bo'ladi u, qachon aniq qiladi, ishonamiz unga ham. Heavenni mana kutamiz, kim var o'stirmoqchi. Hal bilan Heaven tushadi deyapti asosiy tarkibda. U ham yosh, kuchli bola, lekin u ham xato qilishga haqqi bor-da. Men xato qilsam, yoshman-ku deydi-da. Nima xohlasa to'g'ri kelmaydi. Ha, Manchester. to'g'ri kelmaydi. Komar sen nima deysan? Men unda gap qolmadi. Ya nega? Yo'q, именно mana shu prioritetlar bo'yicha. Prioritet bilmayman. Sen kim o'zing fikring? Qaysi kunga kuchaytirish kerak? Yarim himoya обязательно kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Shu tayanch yarim himoyachisini, lekin undanroq o'yinchi olgandan ko'ra osonroq ketganda opsiyalarimiz ko'p. Mount bor, Santos bor, Mayno bor, nima bor, Telemans bor. Undan ko'ra yaxshi bitta himoyachi olganimiz. Endi nima deydi, gorizontda nima ko'ryapti? Uchinchi хороший игрока o'sha himoyaga yaxshiroq o'yinchi bir qanaqadir nima deydi, katta pul to'lab quyganingdan ko'ra, undan ko'ra yaxshi himoyachi olgan. Endi nima transfer qilishyapti, nima kimni ko'rishyapti, biz bilmaymiz hozir. Endi yozyapti hozir o'yinchi olish kerak, transfer olish kerak, bir bor vaqt. Как всегда biz United bilamiz, oxirida endi bilmayman. Lekin juda qiziq bo'lyapti. Masalan, tayanch yarim himoyachiga hech qanaqa variantda hech kim yozmayapti-ku. Bir Sandro Bergeni, shu Berge bo'lib qoladi menimcha. Konini ham ko'p yozyapti, Goldbridge, Konini ko'p yozyapti. Qanday nima? Qanday temasdan chop. O'shani aylantiryapti Mark Goldbridge. Yo'ligidanda. Защитник, men aytganimdek shu nima deydi? To'g'ri ham endi shohlarga to'g'ri tartib berdilar, что himoyada yaxshi o'ynab, опасный bir podkatlari bor, yaxshi ehtiyotkorona o'ynamaydi, boshsiz chavoni bor, chalib ketadi, snos qiladi. To'g'ri. Demak, o'tira olmaysan. Unaqa skillari не развит. Bari yoshku endi, bari qo'tiyoni o'sha brovkani yopmoqchi bo'lsa lateralga o'xshab, agarda o'sha Dalot bor chapga va bilmayman aytayotdim, Mazrayev o'yna oladi. Shubha bor. No, опять же, o'sha shohga ketganda biz himoyada kimligini o'ynash. Men uchun himoya
hamma sog'isi, Shou, Martines, Lelicht, Dalot. Mana himoya. Ana to'rlik oldingi himoya emas. Yo'q. Lelicht bor. Manga hamma sog'isi. Juda ham to'g'ri. Bugun Scholes ham shuni gapirdi. O'zi eng zo'r bizani himoyachimizni o'zi Delikt. Deliktni Faqat u sog'lom bo'lishi Sog'lom kerak. bo'lsa. Yana shu Mountga o'xshagan bir istoriya u ham nostalgiya. Lekin rostdan ham mana o'tgan mavsumda Delikt jarohat olguncha men uchun eng zo'r o'yinchi edi. Bizning jamoaning eng zo'r o'yinchisi edi. Amarin davrida. hozir Delikt bilan Sheshko asosiy tarkib bilan birga mashg'ulotlarda Shug'ullanadi. asosiy tarkibda mashg'ulotlarda ishtirok etyapti. Bugungi mashg'ulotlarda ham ko'rinish berishdi. Mount lekin yo'q edi. Mount yo'q. Mount yo'q. Mount Lelicht gapirishga ham qo'rqadi odam buni. Yo'q, sim qolmasin. Xrustalni. Bilmayman. Hujumga ham Ikkita o'yinchi olsa, undan ham a'lo zo'r bo'ladi, a'lo ustunroq bo'lardi. Misol uchun, Lekin- o'rta miyona lekin- bo'lsa ham lekin sen kuzatuvni boshida aytding, pulingiz yetadimi deding-ku. Bu yil o'zi balansi, o'sha sotganlarimiz, olganlarimiz balans qilgan 44 million funt ishlatamiz. 44 million funt. Bu 11 yildan beri eng kam ishlatgan pulimiz ekan. Transfer. 11 Manchester Unitedda 11 yil ichida. bu Kstati, hujumchi Вот, hozir aytmoqchi. Mateta. Hujumchi olmoqchi edinglar. Ivan Toni bilan Mateta variantini ko'rib chiqayotgan ekan. yo'q bu ko'rib chiqayotgan ekan. Zirksi ketsa. Hozir zo'r kommentariy bo'ldi. Zirksini o'rniga Mateta bilan Ivan Toni variantlarini ko'rib chiqayotgan ekan. Anaqa opitni, tajribali hujumchi. Avvalambor Ziziga omad tilaymiz. Zizi o'zi aytdi-ku rahbariyatga, o'sha trenerskiy shtabga. Menga ham imkon beringlar. Zirksi ketmaydi mana. Men o'zim oqlayman dedi. Lekin Manchester United jamoasiga biz ben Felix'i ko'ramiz-ku, 4 ta himoyachi bo'ladi. Hujumchi bo'ladi, 4 ta hujumchi. York Cole, Sheringham, Sulsher. Nimaga bizda o'sha ham Zigzi, ham Sheshko, ham Bemo yana bitta 9 nomer bo'lishi Chidobe. mumkin emas. Chidobeni biz aynan bera olamiz. Berib olamiz. Nimaga mumkin emas? Toni bilan Matetani solishga agar vыбор qilinganida Matetani tanlayman. Matetani tanlaydim, chunki Mateta Apple o'ynab turadi, Sheshko Liga chempionatida o'ynab turadi. Rotatsiya qilsak agar. Lekin Bemodan ko'p narsa kutyapti kerak, chunki men juda ko'p ishonyapti. Kostyamasi formadan Bemo. Hozir Sheshko Liga chempionatida Mateta APLda o'ynaydi dedingiz-ku. 2 yil oldingi mavsum esimga tushib ketdi-da. Rasmus APLda gol ura olmasdi-da. Liga chempionatida pochkalar gol urardi. Bavariyaga dubl qiladi. O'sha bu qoldi bundan Yaxshi esladigan, yaxshi. bilmayman, esimga qoldi. O'zi mana shu chempionat boshlanyapti. Hammani ожиданияsi kuchli, yaxshi narsalarni kutamiz, o'yinlarni kutamiz. O'sha 10 ta chempionatni boshlanishida 10 ta o'yinda bilinadi, ko'p narsa bilinadi, 10 ta turda bilinadi. Biz qanaqa formada Lekin kalendarimizni xudo xolisa yaxshi boshlashimiz kerak. Hozir City ham Maresca bilan tushunarsiz, Rodri ketdi, Bernardo Silva ketdi. Menimcha hozir Hull, Ipswich, Citylarni ursak. yaxshi niyat. Imkoniyatlarimiz bilan boshlab olsak, o'sha davleniya bo'ladi-da. Biz hozir bosim bo'ladi. hujumchilar gapirdik-ku. Bizda Marcus Rashford bor. Marcus, u ham bitta transfer. Albatta, shu bosh aytganimiz Boshlandi. Max Rashfordda Seyla bo'ldi. Rashfordda qaytishi, Delikt qaytishi, Mount o'sha transfer mana o'sha transfer mana. Oldingi o'ynamadik bular. Oldingi yo'q edi. To'g'ri. Shu transfer Bu ham transfer. kuchayib, o'sha safimizga qo'shiladi safimizga o'yinchilar. Kamol o'zing anaqalaring bor edi? Yo'q. Menda transfer bo'yicha. Transfer bo'yicha. Lekin menga to'g'risini aytsam juda ham yoqyapti. Hozir hech qanaqa mish-mishlar, har bitta agent yoki har bitta o'yinchi Manchester Unitedni qiziqyapti, Manchester United olmoqchi degan narsalar kamayib ketgani menga shunaqa yoqyapti. Mana hozir ham aytdingiz-ku, Goldbridge Koneni chaynayapti debdi. Noni yo'q-da. Anaqasi yo'q. Pishchi yo'q unga chaynashga. Bunga Ineos shu narsani o'z spetsiyalni qildi. Agentlar ovozi o'chdi, chunki juda ham ko'p agentlar gap
nish taqa turardi. Kalamushlarni yo'qotdimiz Ha, dedi. shuni yo'qotdik. O'sha agentlarga bo'lib bermayapmiz. Katta summalar o'ylamalaring. Hech kim ishonmayapti hozir. Strategik to'g'ri olib boryapti. Ineos qanaqadir to'g'ri o'yinchi olib bermayapti, lekin qaysi tomondan o'sha hech kim etmasdan to'g'ri yo'l qo'yapti. Ha, sharashgina kontora bo'lib ketmasdan zo'r olyapti. Ineos molodets. Kimdir menga gapni yoqmashi mumkin. Yoki men molodets bo'lib bitta yaxshi o'yinchi olib bermayapti deyishi mumkin. Lekin menga shu yo'l yoqyapti. Shoshilmasdan. Narx yo'qot. Ha, narxini Xotirjamroq. Ha, chap o'ng qilib narx puldan sochmasdan, akkuratni, minimalni qilib o'zini ham qiynayapti, muxlislarni ham qiynayapti, sotmoqchi odamni ham qiynayapti deb boshqa ko'rmadi. Lekin natija zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Brunoga katta sovchilar bo'lib kelyapti, katta kontraktlar berishyapti. Turkiyadan ko'p kelyapti. Ha. Men boya Bruno to'z aytmoqchi esimdan chiqib qoldi. Bruno Ahmedbekamiz ikkita o'yindanmi penalti ura olmayapti. Azorsiya bo'lib ketadi. Penalti ura olmayapti. Milanni ham urganda agar degan so'zlar bor, futbolda ishlatilmaydi-yu. Katta narsa. Nega bunday unaqa bo'lyapti tushunmayman. Bu qanaqadir formada emasmi, yo charchaganmi, yo mamchilikmi? O'rtoqli o'yinlarni Yo amalga ko'zimni qisib qo'ydimi? San haydab ochmasin, men sen yordam beraman deb bo'lishi mumkin. Oldin kelib o'yindan keyin nomnoq bolalar gaplashdi, anaqa gaplashdi. Endi hozir ko'ramiz. Birinchi turda Hull Cityga qarshi, kстати, penalti bo'lish xavfi juda ham baland. To есть imkoniyat katta. Bruno kelib urib ketsa, lekin qo'yib qoladi. Va uradi, ko'rasiz. Mana shu muammo bo'lmasa kerak. Rashfordni kelgani, agar Rashford bizni har doim anaqa qilar, hozirga yana boshqatdan boshlayman deyapti. Kстати, Rashford juda qiziq ish bo'ldi. Fabrizio Romano 14-raqamni oldi degan postini o'chirib tashladi. Rashford 9-raqamda o'ynaydi degan gaplar bor. Ha, 9. Rashford nimaga eslayotgandim? Esdan chiqdi misollar anaqa bizda Akmal Ahmed bergan bo'lsang, oxirgi 2 yilda buni 3-yilsi ham bo'ladi, bilmadim. 2 yil deydi. Brunodan boshqa jarima to'p shtatni kelgan o'yinchimiz yo'q. Mana Telemans paydo bo'ldi. Men hozir undan ham zo'r. Tilmansni esimda yo'q, lekin Rashforddan Barsa o'ynaganda urgan shtatni o'ylardim. Bizda ham. Urardi, Rashford ketdi-ku, undan keyin yo'q deb, mana Brunoni qidiramiz. Bruno rasmiyasi bo'lsa uradi, ura olmasa ura olmaydi. Kimdir yana bo'lishga shunaqa shtatdan kelgan odamlar bolalar bo'lishga. Lekin yaxshi mavzuni ko'tardilar. Bitta gol-ku, standartdan foydalanadi. komandada standartdan urib chempion bo'lib ketyapti. Kimligini hammamiz bilamiz. Guloydan gol urib bilan ko'rsatmaymiz. Guloydan urib chempion bo'lib ketyapti. Nega biz shunaqa bolalar yo'q bo'lish kerak? Darvozalarga hujum qilib. Men o'sha xursand bo'lib ketdim. Telemans Milan bilan o'ynaganda ham gol olishga tushib ketdi-ku. Shou emasdi. O'sha Bruno yelkasiga ag'darilgan bosimni asli uni bo'shatish kerak. Boshqa liderlar ham bo'lish kerak. O'sha biz Bruno qidirib yuramiz, o'yin chiqmasa, Telemansni topinglar, Telemansga pas beringlar, boshqalarga pas beringlar. Men allaqachon buni aytardim. Shunaqa bolalarni olib kelish kerak, kalibr shunaqa kuchli bolalar. O'sha o'yinni o'zgartirib yuboradigan, boshqa yoqqa buraveradigan o'yinchilar kerak. Lekin Telemans haqida juda ham ko'p ekspertlar, o'yinchilar APLda gapirishyapti. Bu yil sezon eng zo'r transfer, eng zo'r o'yinchisi bo'ladi degan gaplar ko'p yuribdi. Manchester United o'g'irlik qilib olib ketdi deyapti-da, qanday? Arsenalni olgan Bruno Gimaraes olgandan ham buni значениесі kattaroq deyapti. Effekti kattaroq bo'ladi degan gaplar ko'p bo'ldi. O'shanga niyat qilib turibman, shunaqa bo'lsin deb. Lekin jarohat olmasin. Jarohatga moyillanmasdi. Moyil. Yo'q, Telemansi? Ha. Mayli, yaxshilikni o'ylaylik, yaxshilikni gapiraylik deydi. Pozitiv bir nuqtani nima qilaylik? Hull City. Hull Cityga o'tamiz sekin-sekin. APLning birinchi turi Hull Cityga qarshi debyutant. Manchester United o'zi birinchi turlarda azaldan o'zi ko'pincha ochko yo'qotmaydi. APL yaxshi. Mehmondan uydan. Mehmondan. O'tgan yil Arsenalga uyda bizda. Arsenal основном demoqchiman. Asosan yaxshi boshlaydi. Hull City debyutant. O'shanga bu o'yinda nima kutyapsizlar? Hull City bilan o'yindan qanaqa tarkib kutyapmiz va kutilmalaringiz o'zi bu umuman bu o'yindan. Hull City bilan o'yindan Akmal men o'sha bitta hujumchidan o'ynadim. O'sha Mbemboni o'rtaga cho'zib qo'yadi. 9 qilib o'ynatmoqchi Mbemboni o'sha
Zaki Dushkala bilan o'ynasa kerak, mehmonda baribir Hull City. Endi Hull City biz bilamiz, unaqa eski angliz klub, o'shani klassik babyga unaqa stilda o'ynaydi. Unaqa komandalar bilan bilmaysan-da, qanaqadir shanli pas, rikoshet, udar, uglovoy standartlarni yeb qo'yishimiz mumkin. O'shanga ochiq o'yin ko'rsatmasligimiz aniq. Ehtiyotkorona o'ynaymiz. Mbappe startda o'ynaydi. O'sha Milanga biz qachon bunaqa bilan bir o'ynadik? Mbappe bilan Milandan oldin kimdan o'ynadik? Anaqa bilan. Parij bilan. Ana o'shanda o'yin ham o'sha stilda tushsa kerak deb o'ylayman. O'sha sxemada. Shunday buni oldiga cho'zadi. Mbappe o'sha mezani uchida turadi deydi. Romb o'ynaydi. Romb deydi unaqa stilda. Sxema romb deydi. Romb bo'lib o'ynaydi. Chetda o'sha lateralda o'ynaydi. O'sha Mbappe 9da o'ynaydi. 10da biz kim Amatni o'ynatamiz, 10da menimcha Amat chapter menimcha Rashford tashlamasa kerak. Kunga tushsa kerak. Kunya, Dorgu o'rtada men Mayno ham ko'rmaymiz deb o'ylayman. Mayno tushmasa kerak. Aslida o'rtada точно Andre Santos, Bruno o'ynaydi. Bruno и Tielemans. Mayno tushmaydi. Himoyada ko'maysizlarda Maguire, Shaw, Heaven, unda Dalot. Ko'proq Mazraoui deb yozishadi. Mazraoui formada Dalotdan qaragan. Kim sog' bo'lsa o'sha o'ynaydi, bilasiz. Baribir atlar psixologik naqadan qaraganda birinchi 3 ochko olish qiyin-da, baribir. Olishing kerak-da. Chunki Arsenal ham yaxshi birinchi to'p bizdan yutdi-yu, oson yutmadi. Arsenal o'sha bemalol yutmadi. Biz qiynagan edik Arsenal. O'shandan o'tib keyin erga tushib ketdi-yu bular. Yo'lga ketma-ket. Boshlanish qiyin bo'ldi baribir. Oson emas, shu minimal shu yo 1-0 yo 0-1 yo 1-2 ga yutsa kerak. Qashatqich demayman, hali bor qashatqichga o'sha Tormor 0-1 yoki 1-2 hisobini prognoz qilib. Ko'molni kutilmalaringiz. Hull City Premiershipdan kelgan jamoa, Premiership Angliyaning 2-ligasi, Premier Ligadan keyingi nimasi o'sha yerdan keldi, 6-o'rin olgan Hull City play-off orqali keldi. Yarim finalda qaysidir jamoani yutdi, keyin finalda Middlesbrough bilan o'ynab Brunoga g'alaba qozondi va Hull City o'sha 6 ta nomzod jamoalardan Premier Ligaga chiqish jamoalarida eng statistika bo'yicha ham bir pas gollar nisbati ham misol uchun 70 ta shunaqa gol urgan, 66 ta qo'yib yuborgan. Даже мне кажется, shohga ketdi, durno gollar bo'ldi. Boshqa qilib, shunaqa omadi kelib bir chiqib ketdi, o'tib ketdi deb ayta olmayman. Shunaqa o'ylayman jamoa, chunki Middlesbrough bilan bo'lgan uchrashuvda ham atributlarni ko'rdim. Middlesbrough ko'proq hujum qildi, ko'proq qoyildi chiqishga va lekin Hull City'da желаниесі ko'proq bo'lgan ekanda. Bu niyat. Niyati ko'proq bo'lgan ekan va chiqib ketdi. O'tda shohga ketdi, to'g'ri aytdilar, gaplarga 100% qo'shilaman. Britan jamoa, ingliz o'yinchilar juda ham ko'p. Даже irlandslar bor, shotlandslar bor ekan, avstraliylar bor ekan. Va bizning o'yinchimiz bor ekan, McNair o'yinchimiz bor, Shimoliy Irlandiyalik o'yinchi, Ferguson paytida kelgan, Manchester Unitedda o'ynagan. Asosiy tarkibda o'ynamagan bo'lsam, eski Manchester muxlislari old school biladi, esida bor. O'sha paytda Shohroga, men Akmal bilan rosa futbol ko'rardik. Kimdir bizani o'ylaydi, что biz faqat YouTuber, sizlar YouTube'da boshladinglar deb o'ylash mumkin, lekin biz 20 yil oldin o'sha gaplar alangyapti. Ko'rib, o'sha движение odamlar yig'ib 100 kishilik ko'rib, biz nima qilib yurardik? Biz YouTube'dan boshlagan, YouTube asosiy nimamiz, направленияmiz emas. Asosiy o'sha biz ko'chada muxlislik qilib, odamlar 100 kishilik yig'ilib, balet qilib, chantlayib, ashula aytib yurardik 20 yil oldin. Mayli, просто qo'shib qo'ydim. Shunga Hull City birinchi o'yinda albatta ular bilan ochko olish kerak. Man United endi to'g'ri, deydi-ku, yengillik bo'lib kelyapti-ku. Kim biladi, to'g'ri, Britancha o'yini, o'sha o'yinda, o'sha naves yanada kontra hujum, durno gol, hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin menimcha Manchester United albatta o'sha 3 ochkoni olish kerak.
Men ham Siz unaqa juda ham bir men xavotir olayotganim hal yotib oladi-yu. Hal City yotadi. Uyda bo'lsa ham yotadi-da. Shu yotib olganida qiynalishimizdan xavotir olaman. Agar yotib olsa qiynalganishimiz aniq, lekin bizda specialistlar bor. Yorib chiqadigan Telemans, Bruno, kerak bo'lsa Sheshkuni agar sog'lom bo'lsa tushirib olishi mumkin. Imkoniyatlarimiz bor. Rashford degan bolalarimiz bor. O'sha 15 minut, 5 minut yorib kirib, bir penalti ishlab, nimadir qilib, o'sha nestandart anaqa qilib, o'yin qilib, imkoniyatlarimiz bor albatta. Ishlatishni bilishimiz kerak bo'ladi. Shuni tushib olishimiz kerak. Komil boya gapimga qo'shilgan holda bir gapim bor edi. Qisqacha Toshkent Rez jamoasi har doim yaxshi tarafga yurgan, bizda hech qachon biz faqat shu muxlislarga yaxshilik tilaganmiz. Hech kim bilan yomon gapirmasdan, hech kimga yomon qaramasdan shu yaxshilik tilaganmiz. Kerak bo'lsa o'rgatish, o'sha yoshlarga tarbiyalash, qanaqadir tarbiyalash degan narsa noto'g'ri termini, o'sha o'zimiz bilgan narsalarimizni yoshlarga yetkazmoqchi bo'lamiz har doim. Biz hech qachon PR yoki anaqa bo'lmagan, maqtanish bo'lmagan, faqat shu muxlislar uchun ishlaganmiz, harakat qilganmiz. O'zimiz ham muxlismiz. Biz professional jurnalist emasmiz. O'shanga har xil gaplar yuradi. Misol uchun kerak bo'lgan paytda biz yoshlarga o'rgatganmiz, o'zimizdan kattalarga ham yordam berganmiz kerak paytida. Uni bilgan biladi, bilmagan bilmaydi. Lekin har doim biz yaxshi takliflarga quloq solamiz, do'stona, hamma bilan do'stni bo'lamiz, do'stona olib boramiz ishlarimizni, yomonlik tilamaymiz hech qachon. Kimga savol javoblar yoki maslahatli ishlar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Instagram, Telegram va o'zimizning shaxsiy telefon nomerlarimiz ham ishlaydi. Do'stimiz aytgandek kechqurun bepul. O'shanga bemalol hujjat bo'lmasdan murojaat qilishingiz mumkin. Bizning lozungimiz, shiorimiz faqat do'stlik. Do'stlik va yaxshilik. Hech kimga mudoatimiz yo'q. Yomonlik tilamaymiz, hech kimdan alamzor emasmiz. Har doim ochiq ko'ngil bilan mashqimiz toza bo'lgan va o'zimizga o'xshagan shu toza odamlarni ham iloji boricha ko'paytirish xohlaymiz. Chunki biz ham kimdandir o'rganganmiz, qatnaqadir o'qiganmiz, o'zimizdan o'z bilib olmaganmiz, izlanganmiz. U muxlis o'sha izlanish kerak, qidirish kerak. U ana qizil maka kiyib olib, qo'lini ko'tarib baqirib yurgani bilan u ichida Unitedning tarixini bilish kerak. United uchun hammasini bilgan. Nimaga? Chunki ertaga bir raqib muxlis kelib savol javob debat kelganda ham, o'sha sport kelganda ham sen United tarixi bo'yicha nima bilasan desa, bemalol javob bergan darajaga chiqish kerak United muxlisi. Shunday muxlislar bor. Biz mana bu pedachi ko'radigan maqsad nima? O'shaqa tarixni xudo xohlasa, tarixni har doim harakat qilamiz yetkazib berishga. Yengillarni aytib berishga harakat qilamiz. Kechirasizlar, shuni muxlislarni uchratdim. Sir Alex Ferguson hamma biladi. Sir Alex Fergusondan oldin kim trener bo'lganini ham bilmaydiganlar bor. Sir Alex Ferguson jamoa kimdan Sir Alex Ferguson o'tganligini bilmagan odamlar bor. Maqsadimiz shu narsalarni xalqqa yetkazish, muxlisga yetkazish. Faqat yaxshilik. Qo'ldan kelgancha shu ketda harakat qilamiz, jon kuydiramiz har doim. Maqsadimiz shu. Hech kimga birovga yomonligimiz yo'q. Shunga yaxshi yangi mavsum boshlanyapti. Yaxshi kayfiyatda birgalashib Manchester United sevimli jamoamizga muxlislik qilamiz. Kimdan fikrlar bo'lsa, kommentariylarga yozinglar. Sizlar kimlarni kutyapsizlar? Birinchi turdan, Hull City o'yinidan qanaqa kutilmalaringiz bor? Umuman Karikka munosabatinglar va nima takliflar bo'lsa Toshkent Rez jamoasiga yozinglar. Bizga bilan birga bo'linglar. Telegram kanal, Instagram kanal, YouTube'ga obuna bo'linglar. Bizani ko'rayotganingiz uchun katta rahmat. Manchester Unitedga g'alabalar tilab qolamiz. Xayr. Sog' bo'ling.